Assalomu alaykum. Qishloqni yaxshi ko'radiganlar, qishloqni sog'inganlar, hozir bitta manzara ko'rsataman sizlarga. Voy, buni qaranglar. Qanday kuygan. Kelinglar zardoli yegan. Gap yo'q. Mana. Mana bu ham yaxshi kuygan. Lekin unchalik emas, o'tgan emas, chunki kuyib kesib tashladim. Bu yil ham yomon emas. Allohning berganiga shukr. Mana bu yil ancha yaxshi daraxtlarni tuyumi. Xudo xohlasa mana shu xurmalar ham pishib qoladi yaqinda. Olmalar. Bu yil yaxshi. Hammaga sog'lik, omonlik.